Voy qizim. Voy ada. Ada kim? Toshkentda dadani ada deyishyapti-da. O'zi bir hafta bo'ldi Toshkentga kelganing, darrov Toshkentchani yodlab oldingmi? Endi hayot shunaqa ekanda, ada, kirib boqing. O'lsin-da, o'lsin-da. Qizim, o'qishlaring yaxshimi? Bo'pti, sekin-sekin qimillayapsan-yu. Qizim, qiynalmayapsanmi ishqilib? Nimaga? Toshkentcha gapirishga. Ну, o'zimga yoqyapti. Ha, yoqmay o'lsin. Ada, amaqim yaxshimilar? Amaqing kim endi? Amaqi kim u? Ukangizlar-da. Sattor amakingmi? Ну, dada. Ha, u amakingni ertaga tug'ilgan kuni. Toshkentdan biron bir sovg'a olib borishim kerak, bosh qotgan. Voy ada, Toshkent kindigida turibmiz-yu. Yuring, sizga zo'rni solib beraman. Ada, mana такой фенка lari 137 ming so'mdan ekan. Anaqalari 95 ming so'mdan ekan. Man Toshkentni qimmat deb yurardim, bizni bozordan ham arzon ekan-ku. A bu in bozorda. Oda. Bu shouman degani nima degani? Ada, bu woman женский magazin degani-da. In bozorda женский si ham bormi? Oyim gila ham olib olaylik. Oyingga olamiz, bu gila kim? Shu oyim gila. Bu in bozor katta bozor ekanda, narxlari ham arzon ekan. Бытовой texnika ham sotiladimi? Voy ada, man sizga in bozor deyapman-u. Onang telefoni ber. Ha, onasi. Sen nima deyapsan? Man o'ynab yuribmanmi? Nima deyapsan? Qatingga qarab o'g'il. Man qizing gili qizi gili. Voy, Jamila, yo'qtirding-da qizim. Yo'qdi manga ham. Nima deyotganimni o'zim bilmayapman-u. Crip niggas, blood niggas, SAs, Asian.